Xo'p, assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar, jigarlar, mana inshaalloh Andijon mashina bozoridan boshladik pul toparlarni. Inshaalloh tez-tez ko'proq ma'lumot berish harakat qilamiz. Sizlardan videodan like, albatta kanalimizga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, har hafta inshaalloh yangi narxlarni chiqarishda davom etaveramiz. Xo'p, bismilloh deb bo'lmasam boshlaymiz. Kia Bongo turibdi bu yerda bitta. Agar egalari shu yerda bo'lsa ma'lumot beramiz. Kimdan ekan u sizlarni hammaga? Yili qanaqa buni? 2011. 2011 yilgi Kia Bongo'imiz do'stlar. Motor Hadavoy Mos nima deyapti ota buni? Yaxshi. Yaxshi, tunukalarni qoplab qo'ygan. Qanaqa motor bu? 138 talik radnoy motorlari bilan turibdi. Yurganichi buni? 202 ming yurgan. 202 ming yurgan bor yo'g'i. Bunimiz hozir ABS konserni ham yo'q bor-da. Ha. Nechta so'rayapsiz bunga endi? 16 ming. 16 ming so'ralyapti. Kami bor naq pulga. Kraskasi qayerda endi buni? Kraskasi toza, xudo xohlasa. Kraskasi top-toza. Bo'lti, asfalt qilingan. Kalla butun. Variant barteringiz bormi, yo'qmi ota? Variant barterlar bormi? Faqat naq pulga. Nomeringizni qo'yib qo'yaymi? Qiziqqanlarga aytingchi. 90lik. 90lik. 540. 0050. Moslari yaxshi aka. 9 dedingiz milini? 11. Ha, 11-chi yilgi Kia Bongo'dan boshladi. Yoqib qolsa aloqaga chiqib qolasizlar. 202 ming yurgan bor yo'g'i. Sodingiz bersin ota. Bu yerda izetermizmi yo termizmi turibdi. Ana bitta Kia Bongo. Agar egalari bo'lsa ma'lumot berib qo'yamiz. Buni egasi yo'qmi? Necha yil aka buni? 13. 13-yilgi. Bu izetermizmi? Izetermiz. Hop, yurganichi buni? 300 ming yurgan. Mashinamiz Zavodskoy propanda qo'sh balon. 6 tali. 3 kuch ishlaydi. O'ta kuchli. Starishdan ham kuchli motor bor aka. Tushungan, tushundi. Kraska bormi yo'q kallasida? Toza. Top toza. Qancha yurgan dedik? 300 ming. 300 ming yurgan. Nech pul aytilyapti bu? 13 ming. 13 ming. Kami bor. Variant barteringiz bormi yo'qmi? Bor. Nomeringizni oling. Bo'l, keldim aka. 1000 pul bo'lsa kelishamiz. Nomeringizni aytdingda? Telefon nomeringizni. 99lik 769 55 54. ABS konsener bor. 2004. Xo'p, ichki holatlarini bir qatorga ko'rib qolasizlar, yoqib qolsa aloqaga chiqaverasizlar mana. Xo'p, 2004-yilgi. Tentlik, dubl kabinka. Aha. Teknolari bor xolos. Rama, Zizala, Pecha. Yurgani? Motor Starix motor. Yurmagani, ikki ochib bo'ldi. Noldan endi ochib bo'ldi. Tentlarga ruxsati bor. 200 ta 3 ta baloni bor. 60 tadan 2 ta, bitta 80 ta. Pulichi aka buni. Puli 11 ming bor, haydayapman, o'tib beraman. 11 ming aytilyapti, kami bor. Dubl. Dubl kabinka do'stlar. Ichki holati. O'ziniki hamma. Bu semenni zo'rda bu. Shuni oilaviy chiqib keta olasizlar, xohlagan joylaringizga. Balonlar mana yangi 6 yangi. 6 ta yangi balon qo'yib qo'yishdi. Benzinga ham yuribdi bu, gaz benzin. Bunga gaz. Gaz kelyapti. 200 ta gazi bor. Endi hamma yo'q, ruxsati bor. Hop, bir qator ishlarini ko'rsatib qo'yaman, mana buni ham. Tunukalar qoplangan. Panelalarni qo'yib qo'ygan. Hop. Aka, nomerni aytib qo'ying endi bunga. Telefon nomeri. 572 0073. Ha, yaxshi. Sodingiz bersin-a. Qani, o'tib olay chunki. Voy. Hop, davom etamiz do'stlar. Bu yerda ham bor yana. Qo'shib ketinglar desa qo'shib ketamiz albatta. Honda Counter. Assalomu alaykum. Tunukalar qoplangan qo'sh balon. Aka, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. 422 ming ko'rsatyapti. Yili qanaqa edi bunaga? 2010-yil. Kraska kallasida bormi yo'qmi? Kabikada. Top toza, ichki holati ham yaxshi. Balonlarning holatini ko'ryapsizlar. Nechmi so'rayapsiz aka bunga? Buni 12 ming yozgan, tushib beramiz. 12 ming desa kami bor. Motori qanaqa edi bunaga? 126 motor. 126 ABS konsener ham yo'q ishlayapti. Nomeringizni ayting aka. 93 443 22 20. Buni yarim puli borga beramizmi aka yo? O'zi yarim bo'lsa 1-2 ming kam bo'lsa beraveradi. 1-2 ming kam bo'lsa kelishilaveradi. Barteri yo'qmi? Barter ham bo'laveradi. Barter ham qilib beramiz. Kelishilgan holatda JM'lar bo'lsa, nomerni qo'ydik. Yo'qsa chiqib ko'rasizlar do'stlar. Porter tunukalar qoplangan. Balon holatlari yaxshi.
Tez-tezda ko'proq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Yoqib qo'yganiga chiqaverasizlar. Nima bongomi? Qaysi biri? Xo'p, 2008-yilgi bongoyimiz. Ha, 2006 ekan. 460 ming yurgan, ha? Mexanika. 11 ming kami bormi? Variantlari bor ekan. O'zbekiston O'zbekiston bo'yicha beraveramizmi? Variantga? Xohlasa. Nechta puli bo'lsin variantga? 5000 puli borga beramiz. 5000 puli bo'lsa, berib yuboramiz. Motor, xadovoy, moslar nima deyapti? Xudo xohlasa, mashina mingan, tayyor aka, men Koreyaga ketyapman, shu yerda sotyapman mashinani. Kraskasi bormi, yo'qmi? Ashada bor, qolgan joylari top-toza. Portgen chachib qo'yishgan, tunikalar qoplangan, portlar yon boshlarida yo'qmi? Motor, xadovoy, mos hamma yo'g'i yaxshi. Tayyor. Xo'p, buni 5000 bo'lsa berib yuboramiz deyapsizmi? Bu ABS konsener hamma yo'g'i bor-a? Konsenerni bitta joyini ishlatgan, to'g'rilashsa bo'ladi. Shkas konsenerni to'g'rilasa ishlaydi. Ha, ishlaydi. Nomerni aytingchi. 94427-1551. 94lik 427-1551. 51. 51. Gap yo'q, savdoingiz bersin aka. Ko'rasizlar, 5000 bo'lsa berib tashlayman dedi. Qanchagacha beramiz oyini? Oyini 6 oygacha beraveramiz, gap yo'q. Xo'p, davom etamiz do'stlar. Pul toparlardi. Bularni qo'shib ketamiz har doim 2024-yilgi yangi changanglar mana. Ha. Egasi kelganmi, kelmaganmi shunday ochsak bilinadi. Kelgan. Buni dubl kabinkasi bor, bu yakka balon qo'sh balonlaridan bor. Ha, bortlari ham uzunidan. Hozir esimdan chiqib qoldi to'g'risi. Ichki holatlarini ko'ryapsizlar mana. 1.6 motor, ABS konsener hamma yo'g'i bor bularda. Buni bir necha adashmasam bir 7 xili bor. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqsanglar mana. Endi screenshot qilasizlar, bir 7 xili bor, Telegram hamma yo'g'i bor shuning ichida. Eng qiziqarli joyi buni. Bu 16,5 mingda adashmasam shunaqa. Yo 16 ming, yo 16,5 ming. Yarim pulini berasizlar, 6-7-8 oygacha yarim pulini hech qanaqa bir penasiz, foizsiz qilib berishadi. Ofisi Namanganda bular. Xo'p, davom etamiz. Bu yerda bitta turibdi 2011-yilgi egasi yo'q, tentligi. Bu yerda bitta turibdi tayyor termizi. Ma'lumot berib qo'ysam bo'ladimi aka? Yili necha buni aka? Ha, sizdan emasmi? Xo'p. 10. Termiz tay ishlayaptimi aka? Ishlamayapti. Xo'p, 2010. Kallada kraska bormi, yo'qmi aka? Kabinkada. Ketma bor, ketma. Qancha yurdi aka bu? Bilmayman, bilmayman, motor Starix qo'yib olganmiz. Starix qo'yib olgansizlar, o'sha yuribdi, olib ketgandan chiqib yuribdi. Balonlar qo'shib, balon nechmi so'rayapsiz aka bunga? 15 kam bor. 15? 13 kam bor. 13 shtirga tushib berasiz. Variant barteri bormi, yo'qmi sizda? Holatga qarab kelishaveramiz. Nomlarga qarab kelishib ko'rasizlar. Nomeringizni ayting, keyin bitta mashinani ko'rsatib qo'yib aylantirib. 99. 99lik 611 3300. 3300, 2010 dedingiz, 2010 ishlatsa ishlaydimi aka, men hali demaydi. Ishlatsa ishlaydi deb aytib o'tyapti. Balon holatlari, moslarda ovozlari yo'q aka. Yurganini qancha dedik? Ha, yangi motor qo'yib qo'ydim dedingiz aka. Yaxshi. Ana ichki holatini ham yengil bitta ko'rsatib qo'yaman, ko'raverasizlar aka. Savdoingiz bersin aka, puli bor, narxlarga tushib berasiz. Xohlasa. Gap yo'q. Xo'p, davom etamiz do'stlar. Xo'p. Xo'p, Kia Bongo 2010 328 ming yurgan. Nomer sizgimi? Nomerni shunday screenshot qilib turinglar, yoqib qolsa aloqaga chiqasizlar. Kraska bormi, yo'qmi? Kraska yo'q. Kabinkada yo'q, bortda bor endi. Qo'sh balonda gaz balonlari bor. Motori qanaqa buni? 138 talik. Xadovoyda, mosda nima deyapti? Ovoz yo'qmi aka? Yo'q, ovozlari yo'q. Nechta pul aytilyapti bu endi? 13 ming deyapti, yo'qmi? 13 ming aytilyapti. Значит, ABS konsener ham yo'q ishlayapti. Konsenerga remen qo'yib, freon quydirsa ishlaydi. 13 kami bor. Variant barteri bormi, yo'qmi sizda? Yo'q aka. Faqat naqd pulga. Minarmallarga tushib berasizmi aytganingizdan? Nomeringizni og'izaki bir qadoq qaytarib qo'ying. 97-lik 992-44-45. Gap yo'q. 2010-yilgi Kia Bongo do'stlar. Tunikalar qoplangan, balonni holatlarini ko'rib borasizlar.
ماشینه گاز بیزیگی رو هده باید تو بودی یپده دیدن آنیم اشکی خالاتی منه ماشینش لب درد ساده از برسی نه که؟ مکتبی نه امری بو چی بو؟ 9 9 ایلگه 370 اون اقمه اگه 372 میلیون یورگن ستارکس موتور کراس که تاپ تازه مو؟ Metan gaz. Ha, narxi 11500 kami bor. Mo nomer sizgimi? 50 lik. 721 42 12. Yana bitta qaytaramiz. Xo'p. Yurgan nachi 372 ming yurgan. 11,5 ming aytilyapti endi. Bor aka. Barterga ham bo'ladi. Barterga ham bo'ladi. 10 dollar beradi bitam naq pulga? Yo'q, aka. 10400 qilishdi. 10400 ga bermadingiz a? Berdim. Nomerni og'zaga aytib qo'ying. 50. Aha. 721 42 12. Barteri bor deyapsiz. Barteri bor deyapman mashinalarga. Yarim puli borgach beramizmi shuroyga? Bellaradi aka. Kelishilaveradi. Kelishamiz. Bir qator mashinalarni ko'rsatib qo'yamiz. 2009-yilgi Hyundai Porter. Tunukalar qoplangan do'stlar, mana balonni holatlarini ko'ryapsizmi? Ha? Tenti bor qo'shib beramiz. Ha, tenti bor, ruxsatlari ham bor, qo'shib beramiz deyapti. Ichki holatlari mana ko'raverasizlar mana. Starix motorda. Savdingiz bersin aka. Ma'lumotni berdik. Xo'p, bunimiz kimdan bu? Changaydi. Xo'p, yangisidan, yakka balonidan. Yili qanaqa buni? 23-17 ming yurgan. 23-17 ming yurgan top toza. Gaz qo'ydinglarmi, qo'ymadinglarmi? Qo'yilgan. 65 tali propan pakalaynasi bilan. Motori qanaqa? 1.6 buni? Yo'q. 1.5 atmosferli motor. 109 ta ot kuchiga ega. Nechta pul aytilyapti bu endi? 13 ming kam bor deyapti. Kelishmaydi. Buni hozir ABS-lari bor, konsener ham yo'qi borda, bu ishlaydi. 13 ming dedingizmi? 13 ming kam bor. 13 ming kami bor. Variant barter. Bankga berishimiz mumkin. Bankga berishingiz mumkin. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik. 661. 88. 98. O'zingiz mingansizlar buni? O'zim mingan. Yurish turishi yaxshimi? Nomimda garantiyasi bor mashinaga. Mashinaga Namangandan olganmiz. Namangandan olganman. Chunki men mingan odamni ko'rmadim-da hali, lekin olib ketishyapti. Mingan odamni ko'rmadim. Yurish turishi yaxshimi? Garantiyasi bor, behijolat. Zo'r, ha? Yaxshi, savdingiz bersin. Xo'p, davom etamiz. Bu savdo bo'lmayapti mabodo? Kimdan ekan bu? Furland. Sizlardanmi? Yili qanaqa buni? 14. 14 tintlari bor ekan, tayyor. Uzun bortdan ekan. Nechi bu bort? Uchi qancha? 360. 360 ga 160 a? 147. 47. Gazlari bor. Gazlari bor ikkita. Qo'sh balonda mashina. Furland. 15. 15-inchi. 15. Aha. 4 tonnaga o'raveradi. Kraskasi qanaqa buni endi? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, top toza. Motori qanaqa edi buni? Endi jicha polirovka qilib qo'yganmiz shu. Motori nechtaligini? 129 soat kuchi. Unda hozir ichida qanaqa funksiyalar bor? ABS, konditsioner degan narsalar bormi yo'q? Yo'q, pechkasi bor. Pechkasi bor. Nech pul aytilyapti bu endi? Buni 11 ming kami bor deyapsiz. 11 ming naq pulga tushib berasiz. Naq pulga. Variant barter bormi yo'qmi sizda? Yo'q, naq. Nomeringizni aytingiz aka. 90 526 0607. 90 526 0607. 15 dedingiz-a yilini? 14. 14. Kabinkada u yerda bu yerda ozgina polirovka qilib qo'yganmiz deyapti. Tintlariga ruxsatlari bor ekan. Ichki holatini bitta ko'rsatib qo'yaman do'stlar. Mabodoga qiziqib qolsa aloqaga chiqaverasizlar. Ramalar butun aka? Hamma yo'q bu. Gap yo'q. O'zimiz 2017 olganmiz. 17 olgansiz. Nech pul olgansiz sir bo'lmasa? 8,5 ming olganmiz. 8,5 ming olganmiz. 17. Hozir nech pul aytyapsiz? 11 ming kami bor. 11 ming kami bor deyapsiz. Ash olganingizga kecha qo'shib bersa berib yubormaysizmi? Yo'q. Kartoshka go'shti narxi sog'salar keldi. 8 ga olgansiz naqqa. Mana hisobda 7 yil mindingiz. 8,5 ga olganmiz. 8,5 ga olganmiz. Olganingizdan qo'shib beryapti, nima bermayapsiz degan savol bo'lib qoladi-da. Yo'q. Xizmat qildi mana, to'g'rimi? Foydalandingiz. Ash aytganingizga bermaganingizga ichib qo'shing, berib yuboring. Bittada ketadi ham. Telefon qilish og'irsin, a? Telefon qilish og'irsin, kelishamiz. Bitta olib bordim aka men ana shunaqa mahalladachi, to'g'risi. Xo'p, davom etamiz do'stlar. Ya'ni niyabishniklar chiqib qolgan bo'lsa, olib boramiz. Egalaridan bo'lsa. Bu kimdan bu? Egasi bormi, yo'qmi? Bor egasi, ovqat turibdi. Porter, dubl kabinka, balon oldilari yaxshi. 2006 yil ekan, metanda yuribdi. 9300 kami bor deb qo'yibdi-ku.
Qani egasi buni? Menni egasi, kamini beraman, videoga olmay beraman. Kraskasi qanaqa? Kraskasi topdim. Siz aka pulersiz ham olmayman. Sog' bo'ling aka. Kraskasi top-toza? Top-toza. Motor 23. Tentlarga ruxsati bor? Bor. Bu gaz benzin yuritdimi hozir? 2 og'iga ham yuradi. 2 og'iga ham yuradi. Yurganini qancha yozmabsu? 370 ming. 370 ming yurdi. Bu hozir ABS konsener hamma yo'q boradanmi? Hamma ishlaydi. ABS konsener ham ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi. Nech pul aytyapsiz endi? Bitta aytingchi. 9300 yapsi ham bor. Variant batteriyasi bormi yo'qmi? Variant batteri ham bor. Qilib berasiz. Endi bu jibulgan qolamiz batteri. Aytingchi nomerda og'zaki. 99 bu. Aha. 698 0101. Yap yo'q, variant batteri xullas jibulga ham qo'laveramiz deyapdi. Aloqaga chiqib. Kelisha olamiz ham. Yetmay qolsa kelishinglar oldi. Motor hadovoy, mos hamma yo'q. Zo'r hamma yo'q. Joyida. 2300 kelisha olamiz. Kraskasi yo'qmi? Top toza. Yap yo'q. Balon holatlarini ko'raverasizlar. Tentlarni qo'yib qo'yibdi mana. Xullas mol qo'y qilasizlarmi? Ishlatsa bo'laveradigan xonasi bor ekanda. Tayyor ekan. Shunaqa gaplar do'stlar. Andijon mashina bozoridan qo'ldan kelgancha oldik, pul toparlardi. Bitta qarab qasizlar. Hak bosmagan bo'lsangiz, bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Chunki 2 sekund, 3 sekund vaqtingizlar ketadi. Sog' bo'linglar Andijon mashina bozorida. Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Mana inshaalloh darvoza xizmatlarini ham boshladik. Kimlargadir kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqib olasizlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazish, o'rnatish mutlaqo bepul, garantiyalarimiz bor. Bizning kanaldan desanglar, chegirmalari bor. Ekranda turgan nomerlarda Telegramlarimiz bor musofirdagilar uchun. Sog' bo'lasizlar, darvoza olmoqchilar, yaxshilab ko'rib, tekshirib olishni maslahat beramiz. Bizda garantiya hamma yo'q bor.